في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا ربي أرقى دوما بالروح عن الدوني. رسول الله إير كشي إدلر. Biz esa avtomatik tarzda ha u zot albatta er kishi bo'lganlar deb javob beramiz. Oysha radhiyallohu anha, Alloh u onamizdan rozi bo'lsin, Jiyanuradan rivoyat qilinadi. Buxoriyning sahih hadisi, sahih al-Buxoriydan kelgan hadis. Umid qilamanki, opalarim ham, birodarlarim ham eshityapti. Ular Urvaga aytdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam vafotlaridan so'ng Oysha onamiz Urvaga aytyaptilar. Shunday voqea bo'lganki, biz to'lin oyni ko'rdik va ortidan yana birini ko'rdik. Shunday qilib, 2 oy davomida bizning uyimizda olov yoqilmadi, hech nima pishirmadik va hech nima tayyorlamadik. Hech nima. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning 9 uyidan hech birida 2 oy hech nima pishirilmadi. Er kishimi yoki yo'q? Javob bermang, javob bermang. Bizning hayotimizga solishtirilganda 9 uy va 9 xotin bo'lsa va 2 oy davomida hech nima pishirilmasa, u erkakmi yoki yo'q? Ha, qarshimizda shunday muammo bor. Biz shunday muammodamiz, birini gapiramiz va boshqasiga ishonamiz. 2 oy davomida 9 ta ayol, axir ular iymon keltirganlarning onasi-ku. Siz aytishingiz mumkin. Qo'ysangiz-chi, birodar. Axir u kishi payg'ambar. Qiyin davrlar bo'lgan. Axir u paytlar iqtisodiy qiyinchiliklarni boshdan kechirishgan, birodar. Alloh u kishini shunday sinovlardan o'tkazishni xohlaganda, birodar. Payg'ambarimiz bir kuni Jabroil alayhissalom bilan birga o'tirardilar. Iltimos birodarlar, xayolingiz chalg'imasin. Shunday qilib payg'ambarimiz bir kuni Jabroil alayhissalom bilan birga o'tirardilar. Osmon larzaga kela boshladi. Bu holdan Jabroil alayhissalom hayratdan qotib qoldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Jabroil alayhissalomga qaradilar. Keyin osmonga qaradilar va nimalar bo'lyapti o'zi deb so'radilar. Ey Jabroil, ketmang, ketmang. Nimalar bo'lyapti o'zi? Nimalar bo'lyapti? Tasavvur qiling, Jabroil alayhissalom 600 qanotlari ila 600 qanot, har bir qanoti sharqdan g'arbgacha joyni egallaydi. 600 ta va u sarosima holatiga tushib, hayratdan qotib qoldi. Va Jabroil alayhissalom tushdilar. Jabroil alayhissalom payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga dedilar. Bu farishta bu dunyoga hech qachon kelmagan edi. Deymanki, men ham bilmayman hozir nima bo'ladi. Jabroil alayhissalom keldilar va Rasulullohning qarshilariga o'tirdilar. Sizlar men bilanmisiz yoki charchadingizmi? Jabroil alayhissalom dedilar. Ey Allohning elchisi, Alloh so'rayapti. Siz podshoh payg'ambar bo'lishni xohlaysizmi yoki qul payg'ambar bo'lishni xohlaysizmi? Siz podshoh payg'ambar bo'lishni xohlaysizmi yoki qul payg'ambar bo'lishni xohlaysizmi? Shu sabab menga u zot qiyin davrlarni boshdan kechirgan deyishga haqqingiz yo'q. Yo'q, birodar, yo'q. Bizga bu yoqadimi, yo'qmi? Jamiyat buni qabul qiladimi, yo'qmi? Mahalliy imom buni tasdiqlaydimi, yo'qmi? Bu hayot u zot tanlagan hayot edi. Bizga esa u zotning hayotlari yoqmaydi. Shu sabab biz bunday yashamaymiz. Shoh yoki qul. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam, bu qanday holat?
Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Jabroil alayhissalomga, ya'ni do'stiga qaradilar. Jabroil alayhissalom do'stiga nima qilishim kerak deb so'radilar. Jabroil alayhissalom qullikni tanlang deb taklif berdilar. Shuni tanlang. Qul bo'ling. O'lim to'shagida, o'lim to'shagida biz o'zimizni zaiflashtirib qo'yamiz. Biz o'zimizni yo'qotib qo'yamiz. Shu yili bir inson oldimga keldi va birodar, meni o'g'lim oilamni qattiq sharmanda qildi dedi. Sharmanda bo'ldim, u meni pastga uryapti. Insonlar oldida u meni o'g'lim deyishga uyalaman. Allohu akbar. U nima qildi? Nima qildi? Zino qildimi? U o'zi nima qildi? Qanday sharmandagarchilik qildi? Ayt, birodar. Birodar, u 35 yoshda hali o'ziga uy sotib olmadi. Hali uy sotib olmadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'lim to'shagida er kishimi yoki yo'q, javob bermang, javob bermang. O'lim to'shagida Allohdan qo'rqqani uchun oxirgi nafaslarida ayollari Oyisha onamiz radhiyallohu anha ayonlarga keldilar. O'sha paytda onamiz 18 yoshda edilar. 18 yosh. 9 ayol, ular eng yoshi edilar. Qachonki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam vafot etganlarida hech kim ularga uylanishga ruxsat berilmagan. Mu'minlar onasi Ummahatul Mu'minin ularga uylanish endi harom. Hammasiga erkaklar javobgar bo'lgan zamonda, erkaklar boquvchi bo'lgan zamonda va 18 yoshlik ayol o'z erining o'layotganiga qaraydi va ularda mutlaqo hech vaqo yo'q. Va o'lim to'shagida u zot alayhissalom, ey Oyisha, meni qancha pulim qoldi dedilar. Birodarlar, 2ta, 3ta ishda ishlaysizlar. 40, 50 yil. U uy uchun pul yig'ib bo'lgan, lekin dollarning ortidan quva veradi. Birodar, nima qilyapsan? O'zingdan keyin nimadir qoldirishing kerak. Bolalarga, bolalar haqida ham o'ylash kerak, birodar. Men aqlli bo'lishim kerak, birodar. Dinchi birodar, Alloh men sizlarni o'zimga ibodat qilish uchun yaratdim dedi. Alhamdulillah, uy uchun to'lab qo'ydim. Endi din uchun ham vaqt ajratishim kerak. Birodar, sen nima qilishni xohlaysan o'zi? Men o'zimdan keyin nimadir qoldirishim kerak deysan. Ha, birodar, xuddi shunday qilishing kerak. Ey Oyisha, qancha pulimiz qoldi? Ular 7 oltin tanga qoldi, ey Allohning rasuli dedilar. Ular aytdilar, boring va ularni Alloh yo'lida ehson qiling. Keyin Rasululloh xushlarini yo'qotdilar. Onamiz to'xtab qoldilar va qo'lida 7 oltin tangasi bor edi. Qanday qiyin zamonlar, birodar. Keyin uzot o'zlariga keldilar va Oyisha, pullarni nima qildingiz dedilar. Ey Allohning rasuli, ular hozircha menda. Rasululloh, ey Oyisha, siz men o'lganimdan keyin bu dunyodan nimadir qoldirgan holda Allohga yuzlanishimni xohlaysizmi? Dedilar.